keyingi misolga o'tamiz parametrli tengsizliklar a guruh ikki m mning qanday qiymatlarida ushbu tengsizlik x xning barcha qiymatlari uchun o'rinli bo'ladi deb savol berilyapti de. bu misol avvalgi misollardan biroz aytish mumkinki kattaroq farqi bor demak nima farqi bor deydigan bo'lsak birinchidan mana bu yerda nolga teng bo'lishi mumkin biz bildikki avvalgi misollarda mana bu ifoda doim mana bu shartni bajarilishi uchun ya'ni noldan katta bo'lishi uchun uni diskriminanti noldan kichik bo'lishi kerak va bosh koeffitsiyenti noldan katta bo'lishi kerak edi bizda bosh ko noldan katta demak bu shart mavjud hozir bu shartni ham demak bu shartga tushadigan ani topganimizda biz mana bu shartni bajargan bo'lamiz noldan kattani bu yerda 0 ga teng sharti ham bor ifoda qachon 0 ga teng bo'ladi desak diskriminanti 0 dan katta bo'lganda ikkita nuqtada shunga teng bo'ladi yoki diskriminant 0 ga teng bo'lganda ham shunday bo'ladi demak buni yoniga yoki mana bu shartni kiritishimiz kerak qo'shimcha tariqasida yoki mana bu shartni ham kiritishimiz kerak qo'shimcha tariqasida endi savol buni kiritishimiz kerakmi bunda ham mana shart bajariladi buni kiritishimiz kerakmi bunda ham bu shart bajariladi bu yerda oson e, yo'li eng oson yo'li eslab qolishnig eng oson yo'li buni kiritolmaymiz chunki buni kiritsak shu joyning o'zida bo'sh to'plam bo'ladi chunki ham diskria noldan kichkina ham noldan katta qiladigan umumiy narsani izlash boshidanoq ma'lumki mantiqsiz narsa bo'ladi eslab qolish uchun bu bir maslahat diskria nol qilishimiz kerak bo'ladi endi buni ma'nosiga chuqur kirib boradigan bo'lsak funksiya mavsusiga kirib ketadi funksiya mavzusini biladiganlar uchun qisqacha yo'llanma sifatida aytib ketishimiz ham mumkin diskriminant 0 bo'lganda bitta nuqtada bo'ladi va diskriminant 0 dan kichkina bo'lganda shoxlari demak, so'qiga demakurinmaydi bizda hozir yoki mana bu variantlar yoki mana bu farqi yo'q qaysidir biri bo'ladi va 0 dan katta va teng bo'ladi qisqacha shunday demak misolni ishlashga o'tamiz demak xulosa shuki diskriminantini 0 dan kichik yoki teng nol qilar ekanmiz agar mana bunda shart kelsa va a 0 dan katta bo'lishi kerak hisoblaymiz. demak bizda diskriminanti 4 m kvadrat minus to'rt kada to'qqiz noldan kichik yoki teng a noldan katta shartini kiritishimiz shart emas chunki mana bu yerda bir turibdi bir doim noldan katta shuni o'zi kifoya m kvadrat minus 9 kichik yok teng m minus 3. m plyus uch kichik nol oraloqlar usulida ishlab qo'yamiz demak o'rtadagi oraliq chiqadi to'liq ishlab qo'yaveramiz demak bu yerda musbat bu yerda manfiy bu yerda nisbat bo'ladi demak javob minus 3 uchdan uchgacha mning qiymatlarida bo'ladi bunday javob minus 3 va 3 bizda uzur mana bu yerda noqat'iy noqat'iy mana bu qolib ketibdi demak bu ham bo'yaladi bu ham yechim sifatida olinadi chunki nol qiladigan nuqta hisoblanadi bular demak javobimiz minus uchdan uchgacha bo'ladi ikkalasi ham to'rtchak qavuzda ya'ni yechimlar oralig'iga kiradigan ko'rinishda bo'ladi javobimiz a javob bo'ladi